Cobalt narxlari necha pul bo'lyapti degan obunachilarimiz uchun Sergeli mashina bozorida Cobalt narx-navosini bugungi qismda yoritib beramiz do'stlar. Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan men Sunnatbek do'stlar. Haftaning yakshanba 2-noyabr sanasida Cobaltlar qatoridamiz. Cobaltning narx-navosi qanday bo'lyapti, nima bo'lyapti? Hammasini yoritib, qo'ldan kelgancha chiroyli narxlarda ko'rsatishga harakat qilamiz do'stlar. Video boshidan bir dona like bosib qo'ysanglar, biz sekin syomkamizni boshlaymiz akalar. Qani bo'lmasa ketdik. Mana shu Cobaltdan so'raymiz hozir. Egasi ruxsat bersa albatta, necha pul ekan, nima hammasini. Xo'p, turishlari yaxshi turibdi. Zo'r gap yo'q. Assalomu alaykum, sizlarmi aka? Necha pul ekan? Narxi 11600. Yili probeg 22-60 ming. 22-60 ming. Kraskamiz Toza. toza. Bozor necha pul qilyapti aka? Narxlari 11300 qildi. 11.3 bermadingiz a? Necha pulga beramiz? Bo'lishi. Oxiri 11 ya. Oxiri 11.5. Variantlari yo'q. Bo'ladi. Variantlari ham iloji bor. Nomeringizni berib qo'ying. 97 Aha. 410 40 70. Nechaga uka buni? Xo'p. 22 gazlari bor ekan. Kraskalar absolyutni top-toza. Balonlar yaxshi. Pul yuborishda kechasimi, kunduzimi, endi buni farqi yo'q. Endi kechasi soat 2 da ham, yakshanba kuni ham uyingizga pul yuborishingiz mumkin. Bank ochilishini kutmaysiz, navbatda turmaysiz. Hech kimga iltimos qilishingiz ham shart emas. Yubormobil ilovasi 24 ga yetdi. Sizga erkinlik beradi. Istalgan vaqtda, istalgan joyda bir necha soniyalarda pul yuboring. Siz ishlayotganingizda ham, dam olayotganingizda ham, kechasimi, kunduzimi farqi yo'q. Pulingiz uydagilaringizga bir zumda yetib boradi. Endi pul jo'natish har doim siz xohlagan paytda. Yubor qulay, xavfsiz va ishonchli ilovadir. Endi salonni ko'rsatamiz. Avtomat aytib o'tib ketyapman. Bitta videoda kommentariyada yozishibdi, avtomatmi, mexanikami aytib keting deb. Endi ko'rinadi-yu diskalaridan. Salonni bitta ko'rsatganda avtomatligi. Balkim esimizdan chiqishi mumkin. Qiziqqanlar aloqaga chiqasizlar, nomerlarni aytib o'tdik, qolganini telefonda gaplashib olaverasizlar. Biz davom etamiz. Rahmat aka. Charchamang. 21 toza, 34 ming yuribdi. Egasi yo'q. Egalari yo'q, hozir shu yerda edi. Turishlari yaxshi turibdi uni ham. Faqat egasi yo'q, endi egasi yo'q bo'lsa ko'rsata olmaymiz. Ko'pchiligini egalari yo'q akalar. Shu bizga ozgina muammo bo'ladi. Egasi borini qidiramiz, mana yo'q. Necha pul ekan Cobalt? Assalomu alaykum. Qancha ekan? 11200 so'ralyapti. Yili probeg 22. 22. 10 ming yurgan. 110 ming yurgan 22 kraskamiz. Bitta mana shu kapotda bor. Kapotda o'zida gazlari bor ekan. Motor hadoylari yo'q-a? Hamma joyi zo'r, ideal deyapti. Xo'p, salonini bitta ko'rsatamiz. Barlar qo'yilgan monitorlar, rolga multimedialar va poliklarni yaxshisidan qo'yishgan. Chexollar shu o'ziniki. Shumka ham bormi aka? Shumkalar ham bor ekan. Hamma joyi tayyor holatda. Necha pul bo'lish aka buni? Kelishtirib beringlar. Variantlari yo'qmi? Yo'q, Naqdda. Nomeringizni berib qo'ying. 90lik 90lik 021 021 0017. 0017 nomeriga bog'lanasizlar. Telefon qilishdan oldin akalar chistolarga e'tibor bergan holatda aloqaga chiqasizlar. 2-3 oydan keyin telefon qilishda hojat yo'q. Chistoga qaraysizlar. 2-3 kun, uzog'i 5 kun bo'lsa telefonni bosaverasiz. Chunki ko'pchilik 1 yil oldingi videolarga telefon qilib mendan so'rashyapti, bormi, yo'qmi, turibdimi degan holatlar bo'lyapti. Bunisini so'raymiz. Signalni uchida bor, keyin bagaj almashgan. Bagaj daraxtga degan gapmi? Sizlarmi? Necha pul ekan? Narxi 16 aka. 10600 dollar. Yili probeg 2022 77 ming yurgan. kraskasi Kraska ishning tagida petnosi bor, krilloda bor. Krilloda. Qolgan joylar butun. Qolgan joylar bitta. Gazlari bor ekan. Ha. 4 ta balon yangi, chexol yangi, poliklari yangi. Xo'p. Ishlarni ham bitta ko'rsatamiz.
Balon ham yangi ekan. Balonlar yangi, chexol, polik. Bozor necha pul qilyapti aka? 10 ming qildi, 10 ming boshqa. 10 ming qildi bermadingiz a? Necha pulga beramiz? 10 ming 300 bo'lsa beraveramiz. 10 ming 300 dollar bo'lsa berasiz. Variantlari yo'qmi? Yo'q, variant yo'q, faqat naqd. Faqat naqdga. 97lik 492 0077 nomeriga bog'lanasizlar. Qolganini endi telefonda gaplashib olaverasizlar. Rahmat aka. Charchamang. Bu kimdan sizdan emasmi? Kelishtirib beraman, ko'ring. 21 145 ming yurgan ekan. Voy, har 7 mingda alishtiradi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Nech pul ekan to? 11 ming beraveradi. 11 ming bo'lish a? 11 ga berilar ekan, 21 145 ming yurgan. Hozir. Полный shumalizatsiya, Malibu bar, Malibu roll 92 benzinda yurgan, orqa 10 krilo kraskasi sepilgan. Hech narsa alishmagan. Xullas, ma'lumotlarni zo'r qilib yozib qo'yibdi va endi saloniga o'tamiz. Xo'p, polik, chexol, Malibu bar, Malibu roll, monitor, video registrator. Shumka ham bormi yo'q? Shumka ham bor. Oxirgi narxi 11 ming. 11 ming, undan o'tilmaydi. Mayli, kelishamiz. Kelishiladi. Kelgan odamga. Nomeringizni berib qo'ying. 99lik 870 14 90. Ha, mana bor ekan 99 870 14 90 nomeri, aloqaga chiqasizlar. Rahmat aka, charchamang. Xo'p. Tonirovkalari bor. Xullas. Idealni Cobalt so'raganlarga sizlar uchun variant va sepilgan joylarini ham yozib qo'yibdi qog'ozga chiroyli qilib. Va biz davom etamiz. 3.9 da nima gap? Egalari bormi ekan? Ichi ko'rinmaydi. 23 bor ekan. 25 ming yurgan. O'nni shumka bo'lgan ekan, benzinda ekan. Salom, nech pul ekan? 12 ming. 12 ming dollar, 23. Kraskalar toza? Toza shumkalari ham bor. Shumkalar bo'lgan, kraskalar toza. Datchiklari ham bor. O, palasa datchiklar. Shumka ham bo'lgan ekan. Monitor qo'yilgan. Polik qo'yilgan. 88lik 702 54 00 nomeri bog'lanasizlar. Qolganini telefonda gaplashasizlar. Akalar pulzanyapti, shunga ko'p chalg'itmayman. Nech pul ekan bu? Assalomu alaykum. 3.9. 9,5 nommi? 9,5 so'ralyapti. Yeli probek? 21, 71 ming. 21 71 ming yuribdi. Kraskamiz? Kraska kapoti bor, yana bilmayman xatlarida boradi. Lekin ichiga o'tmagan, detal almashtirib olish kerak ekanda. Ha, detal alishtirilgan ekan, ichiga o'tgan. Nech pul qilib beramiz aka bo'lishi? 9 ming? 9 ming. Yelini necha dedingiz? 21. 21 9 ming. Benzinda. Salonda nimalar bor ekan? Avtomat 21 9 mingga arziydimi, yo'qmi? Albatta kommentariyada yozib ketasizlar. Kraskalarni kapot alishgan deyapti. Shumkalar. Bular hali bozorga hali tayyorlashmabdi. Hozir ochib zavada qilishyapti. Nomerlarni qoldirib ketamiz. Agar qiziq bo'lsa, bog'lanib qo'yaverasizlar. Aka, nomeringizni berib qo'ying. 93lik 90 0070. Sekinroq ayting. 93lik 394 0070. Bo'ldi aka, rahmat. Qiziqqanlar bog'lanasizlar, qolganini telefonda gaplashib baraka qilsanglar bo'ladi. Biz davom etamiz. Xo'p, 20 partiya. Nech pul ekan bu? Salom, sizdami? 11700 2023 22500 yuribdi. Kraskalar 100% toza. Mashina benzinda. Bozor necha so'radi aka? Bozor hali qilmadi. Hali qilmadi. Nech pul qilib beramiz? Oxiri. Oxirgi 11,5 beraman. 11,5. 300 o'tib beryapsiz. Chexol poligimiz bormi? Hamma narsasi bor, bidik. Xo'p.
Mejigar, chexol, polik, video registrator. Nechi bu? 900 nechida? Yopti. Tushunchalar yo'q ekan. Xo'p, 93 544 04 09 nomeriga bog'lanasizlar. Qolganini endi akamizni telefoni bilan gaplashib baraka qilsanglar bo'ladi. Biz esa davom etamiz. Charchamang aka, bozoringiz bersa. Xo'p. Hafta Toshkent YouTube'da. Bularni ko'rsatishyapti 24 ga 25. 12 ming yurgan ekan. Kraskalar toza. Kimdan ekanmi? Sizdanmi? Nech pul ekan? Assalomu alaykum. 12,5 so'ralyapti. Kraskalar? Kraskalar toza. Bo'lishimi yo o'tib berasiz? Xo'p, 24 ga 25 kraskalar toza, 12,5 so'ralyapti. Probegimiz 12 ming. Mashina benzinda. Hops. Multimedialar qo'yilgan, polik, video registrator. Qolgan joylar o'zi stok holatda. 90lik 98 43 43 nomeriga bog'lanasizlar. Qolganini telefonda gaplashib baraka qilish iloji bor akalar. Cheslovaga ahamiyat bergan holatda telefonda urasizlar, noto'g'ri tushunmaysizlar. Orqalari. Chunki hozir bitta akamiz ham aytib qoldi. 1 yil oldin spark qo'ygan ekan. Haligacha telefon qilishar ekan. Mayli, davom etamiz. 23 bor ekan. 112.800 yuribdi. Metan gazda. Egasi bormi ekan? Sizlarda emasmi? Yo'q. Mana egasi. Nech pul ekan? Salom. Yaxshimisiz? Yaxshi. Ha, yo'q. Qarang. 2023. Aha. 112.800 yurgan. Aha. Bitta Krilosda kraskasi bor, metan gazi bor. Qolgancha top-toza. Hadoy motor yaxshi. Ular zo'r. Nech pul qilib beramiz oxiri? 11,5 ming so'rab turibmiz. 11.300 bo'lsa beramiz. 11.300 bo'lsa berar ekan, 11,5 so'ralyapti ekan. Ma'lumotini eshitdinglar. Va endi bitta salonlarni ko'rsatib o'tamiz akalar. Xo'sh, monitorlar bor, salafan bor, polik bor. Avarni vet degan narsa. Salafanga tag'in so'kib bir nimalar qilib yozmaysizlar. Olgan odam uyiga paketlari bilan signallarni chalib borsa bu boshqacha. 97 637 88 55 nomeriga bog'lanib shu mashinani olishda imkoniyati bo'ladi akalar. Davom etamiz. Bu sizdan emasmi? 21. 21. 21 ming yurgan 2024. Bumi? Ha, yili 24, 21 ming yurgan. Kraskasi? Kraska bitta parogiya bor. Parogda o'zida. Qolgan joylar butun. Toza. Xo'p, salonlarini bitta ko'rsatamiz. Bu shu stok holatda. Orqadan ko'rinishlari. Buni nech pul qilib beramiz aka? Buni 12.150 bo'lsa beraveramiz. 12.150 bo'lsa beraveramiz. Oxiri taqalgan. Taqalgani. Bozor ham narxladimi? 100 qilishdi. 12.000. 100. Bermadi. Boyagida qilishdi. Ishlaydigan nomeringizni berib qo'ying. 97lik 637 88 55 harf yonida. Bo'ldi. Keyin 91lik 321 88 55. Sotiladigan ko'rinishlar ham qolasizmi? Farqi yo'q. Farqi yo'q. Ha. Mabodo chiqib qolsa olaverasiz. Barter bo'lsa barter ham qilaveramiz. Barter ham bor. Bo'ldi. Masalan, Damas'mi, Nexia 3mi? Qanaqa yuradigan bo'lsa bo'ldi. Ha, texnika bo'lsa yordam qilaveramiz. Bo'ldi. Bunisi kimdan? Sizdanmi? Ha, u ham shu. Nech pul bu? 17.000 yurgan. 2024.
o'sha nomerda mahbus. Narxi 12.000. 12.150. O'sha boyagi nomer shu. Barter variantlar, xullas hammasi bor. Avtomat bu ham shu multimedia rulga qo'yilgan. Olgan joylar hammasi bir xil. Telefonni qilaverasizlar o'zimizni. Qashqadaryolik bratlar deydi-yu. Shiva shunga tortdi. Buni so'raymiz, qani nechi pul ekan? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Nechi pul ekan? 10800. 10.800 so'rayapsiz, a? Toza kraskasi. Kraskalar toza. Ozgina o'tib joyi bor. Bozor Qo'yilmagan. gaz qo'yilmagan. Bozor qancha qildi? Bozor endi keldik. Endi hali narxlamadi. Endi hammalari. Realni oxiri nechi pulga beramiz? 10700. 10.700 ga beraman deyapti benzinda. 122 ming yurgan. Balonlar va telefon nomerlar va salonini bitta ko'rsatamiz. Avtomat. Tirikchilikmi, o'ziznikimi? O'zizniki. Bo'ldi. Qiziqqanlar aloqaga chiqasizlar. Tog'a rahmat. Charchamang. Va biz davom etamiz. Nima deysizlar, narxni va qanaqa? Kommentda yozib ketaverasizlar, обязательно. 22 probegimiz 61 ming yuribdi metan gazda. Sizlarmi? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Hech pul ekan? 11 ming kami bor. Kraskasi? Bitta Krilloda gazlar bor. Nechi pul bo'lish aka? Подписчиklaringiz telefon qilsa kelishtirib berib olamiz aka. Подписчикlar telefon qilsa kelishtirib berasiz. Siz uchun. Xo'p, salom. Probeklari halol. Salonlarda hech narsa yo'q. Probeklariga javob deyapti, muammosi yo'q. Подписчикlar bo'lsa kelishtirib chiroyli narx qilib beraman deyapti. Zo'r qilib so'raverasizlar. 94 020 93 99 nomeriga bog'lanasizlar. Mayli aka, charchamang, bozoringiz bersa aloqaga chiqaverasizlar. Mulkrek, Cobalt qidirib yurganlarga jo'natib qo'yishar, esdan chiqmasin. Bunisi kimdan ekan? Bu ham shu akadan bo'lsa qo'yib qo'yamiz. Cobalt kimdan ekan? Sizdan emasmi Cobalt? Cobalt. Aka, sizdan emas. Xo'p, egalarimiz yo'q. Tugatsak ham bo'lib qolar. Videomiz ham ancha cho'zilib ketdi. Hali biz ko'rik tushirishimiz kerak. Niva, Volga. Bu yoqda Damas'da qarab turibdi. Tugatamiz akalar. Like'larni ayamasdan bossanglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha deb qolamiz. O'zingizlarni ehtiyot qilinglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha deymiz. Sizlar bilan Sunnatbek bo'ldi do'stlar. Hammaga rahmat.